Ozi, Labbay. Nima bu? Ovqat hali yemadik, sizni kutib o'tiruvdik. Adam yemaydigan ovqatni tayyorlading. Voy, adajon, o'zlari stop keldilar. Adajon, qilib bering deganlariga qiluvdim. Qizim, shunchaligiga bordingizmi? O'g'lim, bu xotining o'rtamizga sovchilik tushiryapti. Voy, adasi, Shahinadan so'rang ishonmasangiz. Adamga gap qaytaryapsanmi? Sani tanlab meni belabz qildi. Battar. Mana bu yoqqa yur. Chiq. Ada, bekor oyimni haydadingiz. Oyimda ayb yo'q edi. Dadam har kuni oyimni urishardi. Bir kun shunaqa bo'lishini bilardim. Mana buni ko'ring. Atiyda sut oldim. Bugun menga shirguruch qilib bering, xo'pmi? Tez tez deydi, sharpalasiz. Qizim, bilaman oyingni yaxshi ko'rasan. Lekin dodang mani ham adam, man ham adamni yaxshi ko'raman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Birpas turib oyingni olib kelamiz. Qani endi bir kulib qo'ying.